Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Bugun O'zbekiston milliy terma jamoasi Osiyo Kubogi 3-turdan o'rin olgan bahsda Avstraliyaga qarshi maydonga tushadi. Uchrashuv Toshkent vaqti bilan soat 16:30 da start oladi. Uchrashuv oldi tashkil etilgan matbuot anjumanida terma jamoamiz bosh murabbiyi Srechko Katanes ishtirok etdi va jurnalistlarning savollariga javob berdi. Hech qanday o'ziga xos narsa yo'q. Biz bugungi o'yinga tayyormiz. Shu xolos. Savollarga o'tishingiz mumkin. Avstraliya terma jamoasi ham, biz ham asosan himoyaviy o'yin ko'rsatamiz. Nima deb o'ylaysiz? Bugun zerikarli o'yin guvohi bo'lamizmi? Ko'ramiz. Avstraliya terma jamoasi avvalgi 2 o'yinda chuqur himoyalanadigan jamoalarga qarshi yaxshi harakat qildi. Biz bunday o'ynamaslikka harakat qilamiz. Bilamiz, Avstraliya kuchli jamoalarga qarshi har xil o'yin namoyish qiladi. Ular standart vaziyatlarda juda xavfli. Bundan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bu 3-chi o'yin. Bir nechta o'zgarishlar qilamiz. Menimcha raqib ham tarkibda o'zgarishlar amalga oshiradi. Boshqa guruhdagi vaziyatlarni ko'rgan holda qaysi o'rin bilan keyingi bosqichga yo'l olgan ma'qulroq deb o'ylaysiz? Kim bilan o'ynashimiz muhim emas. Men har doim futbolchilardan professionallikni talab qilaman. O'ylashimcha, keyingi bosqichda boshqa jamoalar ham bizga raqib bo'lishdan xursand bo'lmaydi. Bir o'yinda hamma narsa bo'lishi mumkin. Tarkibda yo'qotishlar yo'qmi? Nasrullayevning ahvoli qanday? Afsuski, u bugun bizga yordam bera olmaydi. Avvalgi Osiyo Kubogida jarohatlar bunchalik ko'p bo'lmagan. Buning sababi nimada deb o'ylaysiz? Alijonov klubida jarohat olgan. Toshkentdagi tekshiruvda katta muammo ko'rinmadi, ammo bu yerga kelgach hammasi o'zgardi. Jarohat jiddiylashdi. Nasrullayev ham kichik jarohat bilan kelgandi, ammo u keyingi o'yinga tayyor bo'ladi. To'g'ri, jarohatlar bor, lekin ular milliy terma jamoada sodir bo'lmadi. Ular jarohat bilan keldi, deya o'z so'zlarini yakunlaydi Srechko Katanes. Shuningdek, matbuot anjumanida qatnashgan terma jamoamiz a'zosi Odil Hamrobekov ham bugungi o'yin haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Musobaqa yuqori saviyada, kutilmagan natijalar va qiziqarli o'yinlar bilan o'tmoqda. Bizni bugun ajoyib bellashuv kutib turibdi. Jamoaning kayfiyati yaxshi. Avvalgi o'yindagi g'alaba bunga yanada turtki bo'ladi. Avstraliyaga gol ura olmaganimiz bu statistika xolos. U qog'ozda qoldi. Bunday natijaning qachondir oxiri bor. Biz ananaga chek qo'yishga harakat qilamiz. Bunday musobaqaga kelishdan oldin har qanday jamoa o'z oldiga maqsad qo'yadi. Hozirgi zamonaviy futbolda tasodifiy natijalarni ko'rib turibmiz. Oddiy jamoalar yetakchilarga qarshilik ko'rsatishi mumkin. O'yinga keladigan bo'lsak, durang yoki g'alaba qilsak, u yoki bu jamoaga tushamiz deb o'ylab o'tirishga maydonda vaqt yo'q. Raqib kim bo'lishining farqi yo'q. U xoh Avstraliya bo'lsin, xoh Saudiya, deya o'z so'zlarini yakunlaydi Odil Hamrobekov. Bundan tashqari, Avstraliya terma jamoasi bosh murabbiyi Grem Arnold O'zbekistonga qarshi o'yin oldidan matbuot anjumanida ishtirok etdi va o'yin borasida o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Biz 2019-yilda ham O'zbekiston milliy terma jamoasi bilan o'ynagandik va o'shanda penaltilar seriyasida ularni mag'lub qilganmiz. Ammo menimcha, o'shandan beri ikkala jamoa ham ancha yaxshilandi. Ular ertaga Hindiston va Suriya bilan o'yinga qaraganda boshqacharoq yondashuv bilan maydonga chiqishadi. O'zbekiston so'nggi yillarda futbolga juda ko'p sarmoya kiritmoqda va bunga U20 Osiyo Kubogidagi g'oliblik ham yaqqol misol. Bundan tashqari, ularda 23 yoshgacha bo'lgan jamoa ham juda kuchli. O'zbekiston dunyo va Osiyo reytingida yuqorilamoqda. Eng asosiysi o'yinga to'g'ri taktika tanlashimiz. Yigitlar tayyor va biz bu o'yinni intiqlik bilan kutyapmiz, deya o'z so'zlarini yakunlaydi Grem Arnold. Shuningdek, matbuot anjumanida qatnashgan Avstraliya terma jamoasi a'zosi Aiden O'Neil ham bugungi uchrashuv haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Uning aytishicha, Avstraliya bugun O'zbekistonni mag'lub qilish yo'lini topadi. Kundek ravshanki, biz Osiyo Kubogini qo'lga kiritmoqchimiz. Fikrimcha O'zbekiston biz bilan oldingi raqiblarimizga qaraganda ochiqroq o'yin ko'rsatadi. Dastlabki 2 turda Hindiston va Suriya chuqur himoyada o'ynagandi.
Biz esa bu uchrashuvlarda ularning himoyasini yorib o'ta oldik va natijaga erishdik. Bu safar esa men O'zbekistondan biroz ochiqroq o'yin kutyapman. Raqibning bu uslubda harakat qilishi biz uchun ham qulay. O'zbekiston bizga qarshi ko'proq pressing qiladi deb o'ylayman. Raqib bu ishni biz kabi bajarishga harakat qilsa, ularni jazolab qo'yamiz. Tarkibimiz kuchli o'yinchilardan tashkil topgan. Avstraliya terma jamoasi bilan birinchi xalqaro sovrinimni yutmoqchiman. Rostini aytsam, har bir lahzadan bahra olyapman. Har bir uchrashuvda birma-bir g'alaba qayd etib boramiz. Bu jamoamizning mentaliteti, deya o'z so'zlarini yakunlaydi Aiden O'Neill. Bundan tashqari, jarohat sabab Osiyo Kubogini o'tkazib yuborayotgan Eldor Shomurodov O'zbekiston milliy terma jamoasiga Avstraliyaga qarshi o'yin oldidan omad tiladi. Assalomu alaykum barcha terma jamoa a'zolariga. Bolalar, 23-da bo'ladigan Avstraliyaga qarshi o'yinda chin yurakdan omad tilayman. Men qalban sizlar bilanman. Xudo xohlasa, nafaqat men, butun O'zbekiston aholisi sizlar bilan, sizlarga ishonadi. Yuzlaring yorug' bo'lib, ilohim mana shu Osiyo chempionatidan yaxshi natija bilan qaytish nasib qilsin. Omad.